5 yildan beri aholining ishonchini oqlab kelayotgan Sof Savdoru internet do'koni sizning xizmatingizda. Hijoma payg'ambarimizdan qolgan sunnat amallardan biridir. Hijoma qildirmoqchi bo'lganlar Sof Savdoru internet do'koni bilan bog'laning. Barcha kasalliklarga davo bo'lgan Al-Hadaya qora seda namoyi mahsulotini eng arzon narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Protein, gainer, aminokislotalar kabi mahsulotlarni ham ushbu do'kondan topishingiz mumkin. Oq dog'lar, psoriaz kasalliklari sizni bezovta qilyaptimi? Sochingiz va soqolingizni o'stirmoqchi mısınız? Bir oyda 10 kilogramgacha ozmoqchi yoki semirmoqchimisiz? Unda siz Sof Savdoru internet do'koniga bog'laning. Men qadrli mehribon muxlislarim va obunachilarim, bugun direktor qil juda ham ko'p qo'llab-quvvatlovchi so'zlar keldi. Juda ham xursand bo'ldim. Ko'p do'kon hammangizga rahmat. Undan tashqari bir narsani aytib o'taman. Hech bir inson o'sha odam kim bo'lishidan qat'iy nazar uni nafsoniyatiga tegishga va butun kuchini, umrini, vaqtini bor mehnat tunlarni, kunlarni bag'ishlagan kasbga tosh ochishga umuman haqqi yo'q. Hech bir narsa javobsiz qolmaydi. Raqs kasbida juda ham tarbiyali, odobli qizlarimiz bor. Juda ko'p shogirdlarimiz turmush qurib, juda chiroyli oilali, farzandli, turmush o'rtog'i o'qimishli, juda ham o'rni bo'ladigan raqqosalarimiz, san'atkorlarimiz ko'p. Bitta-ikkita ko'chada ko'zi ko'rinib yurganlar ko'chada bo'ladi-ku o'zi. Ko'chada ko'rib turganlarga qarab baho berish bu juda ham katta xato. Yoki bo'lmasa ba'zi bir bitta-ikkita qizlarni evaziga hamma raqqosalarni o'rni mana bu yerda degan narsa katta xato hisoblanadi. Keyin storiesimdagi ba'zi bir narsani o'chirib tashlaganim ham sababi bor. Sababi, ya'ni yaqinda ketma-ket shu san'atkorlarimiz stories orqali bir-birlari bilan ozgina kelishmovchiliklarini targ'ibot qilib, talashganlarni ko'rib rosta g'alati bo'lgandim. Men o'zim ham shu narsani davom ettirgim kelmadi. Agar oxiriga boradigan bo'lsam, yaxshi ish bo'lmaydi. Ya'ni biz san'atkorimiz madaniy taraflama o'zimizni chiroyli ko'rsatishimiz kerak. To'g'rimizmi, noto'g'rimizmi? Har bir inson o'zi uchun javob beradi. O'lganda hozir bu surjatlangan zamon emas. Buning uchun uni hayotida yashab u bo'lib ko'rish kerak. Oldin o'zingga bog'liq, keyin nog'ora qoq degan gap bor. Do'stim, aytsam, hech ham gapirmasdim. Mashinaga gapirayim keldim. Bilmadim-mi, balkim shu bolaligimdan har bir daqiqamni, butun borlig'imni raqsga bag'ishlaganim uchunmi meni eng nozik tadiyu nuqtam dedim-mi? Judayam ko'nglim og'riydi raqsga nisbatan qanaqa noto'g'ri so'zlar gapirilsa. Bilmayman, bu to'g'rimi, noto'g'rimi. Lekin shu sohaga mehrim qattiq tushgan ekanki, hech marta harakat qilsam ham bu kasbdan yoki sohadan keta olmadim. Endi bu yog'i Allohga tavakkal. Alloh qachon boshqa kasbga o'tishga izn bersa, nasib qilsa, boshqa kasbga o'tamiz. Ungacha sog'lig'imiz uchun ham va bizning ashaddiy muxlislarimiz uchun o'zimizni yanada biz ijodimizda hali qilishga ulgurmagan ishlarimiz ko'p. Hali qancha ishlash kerak, ularni hammasini tez kunda sizlarga taqdim etib qolamiz. Keyin hurmatli raqqosalarimiz yoki mani gapim tegib ketgan ayollar, xo'p mayli o'zinglar eringlarga raqqosa qiz olib berarmidinglar? Man endi ichimdagini gapirdim. Man haqiqali chayam kimdir olib bergim kelsa u qiz aniq raqqosa qiz bo'lmasdi, chunki aniq ilib ketardi erimni. O'shanga man olib bermasdim, shu ma'noda aytdim. Va Nilufar opa man erimni o'rnatib qo'yardim degan gaplarga siz raqqosa qiz olib bermasdingiz eringizga, butta o'g'lingizga deb gap ketmayapti, jiyaningizga ketmayapti, eringizga. Hurmatli ayollar, juvonlar, qizlar,
plus raqqosali sizlar oldin aytinglar o'zingizlarni eringizga bir xotin olib berarmi deylar. Xo'p, o'sha xotin raqqosi bo'lsa olib berarmi deylar. Bu yerda ikkita ayolni dil bu suhbatda ikkita ayolni bir dildan gaplashgan. U ayol keldi, menga dardini aytdi. Men eshitdim. Men o'zim fikrimni aytdim. U yerda yomon narsa yoki bir kasbga otilgan tosh bo'lmadi. Kim men raqqosiga tosh otmasa kerak. Endi unga sabablar ko'p. Tosh otmasam ham u juda ham eng ko'p tanqid qilinadigan kasblardan biri deb o'ylayman. Shuning uchun aytadi-yu, avvalambor o'zimga, keyin boshqalarga insof bersin. Gap nima haqida ketayotganini o'sha raqqosi ham biladi. Biz aynan kimga tosh otganimizni u ko'rsatuvdi. Agar shunaqa mart ekan, shartta chiqsinlar-da, kesinlar-da, intervyu bersinlar. U gap men haqimda. Hurmatli ayollar deb shunaqa bo'lib qolgan hayotimda bu taqdir, bu peshona, mayli biz baxtlimiz yoki endi bilmayman, o'zining haqiqatini kelib gapirib ketsin. Biz keyin masalan Nilufar opamni bilgan odamlar ham bilish so'rashi mumkin o'zlaridan yoki bilmayman, menga ishonganlar bu gapimga ishonishi kerak deb o'ylayman. Men Nilufar opamni taqdirida aynan shu voqeani studiyada o'zim eshitdim. O'zim ilk marotaba eshitdim va hayratda qoldim. Aynan Nilufar opam bilan shunaqa bo'lganini meni to'g'risi o'ylantirib qo'ydi. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkinligini ko'rsatib bu taqdir egasi menga. Shunga u yerda bir kimdir qiziga, kimdirga emas, bu konkretni o'zligisi bilishadi. Kim bilan bu kim bilan bu ish bo'lgan, qaysi raqqosa u shuncha boshqa raqqosalar aralashmasa, agar o'zligisi bo'lmasa, u yerda bitta raqqosaga tosh otildi. Ya'ni ikkita deylik, xo'p. Ikkita raqqosaga tosh otilgan. Ular bilan umuman ma'no ham shunchaki ular o'zlarini nima uchun ajrashganlarini, kimlar sabab bo'lganini ko'rsatib berdilar. Va men o'sha gapni bir o'rtoq eshitgan deb, jurnalistman, yoki bir boshlovchi emas, bir dugonasi eshitgan deb. Opam hamma dugonasi biladi. Hattoki bu yerda hamma gap gapirilmagan ham. Agar juda ham o'sha raqqosalar xohlasalar, Nilufar opam yana bir marta intervyu berishga hech ham menimcha yo'q demasalar kerak deb o'ylayman. Shuning uchun bu gapni cho'zishi foydasi ki oila buzilib bo'ldi. U oila qilib bo'ldi. Ilohim ular ham baxtli bo'lsin, qo'sha qarsin, ko'p farzandli bo'lsin. Butun boshqa Nilufar opam o'zlarini, erlarini, u ayolni duo qilatilar, men kimman? Shuning uchun menga tosh otmanglar. Agar duxingiz yetsa deydi, o'zingiz borib kelishib olinglar. Sog' bo'linglar.